Assalomu alaykum, mening yurtim markaziy studiyasida yana birgamiz. E'tiborga arzigulik mavzular haqida gaplashamiz. Sinovlarni birgalashib, mardonavor yengib o'tayotganlarga assalomu alaykum. Amirxon, koronavirus pandemiya davrida eng muhim mavzu bugun bemorlarning atrofimizda yurgani. Ayni paytda O'zbekistonda 3369 nafar bemor bor. 27 may holatiga ko'ra 32 nafar. Shu kungacha esa 2668 nafar bemor sog'aygan. Shifoxonalarda 714 nafar bemor davolanmoqda, ularning 4 nafari og'ir, 1 nafarining ahvoli o'ta og'ir deb baholangan. Shuningdek, respublikamizning karantin hududlarida 46 mingdan ko'proq hamyurtlarimiz saqlanib kelyapti va shu paytgacha yashil hudud sifatida bilingan Navoiy viloyati ham qizil hududga aylandi. Buxoro viloyati ham. Bundan tashqari eng achinarlisi koronavirusga chalingan bemorlar so'nggi paytlar aholi orasidan topilyapti. Ularning kim ekani, qayerda yurgani, kim bilan muloqot qilganini aniqlash imkoni bo'lmayapti. Shuning uchun ham bugungi kunda birinchi galda bizni o'ylantiradigan masala ko'chaga chiqqanimizdan so'ng oilamiz bag'riga eson omon qaytishni o'ylash va Buxoro viloyatida bir oilaning to'laqonli a'zolari hammasida koronavirus aniqlanganini eslatib o'tmoqchimiz. Karantin davrida ko'chaga chiqish o'z jonini xatarga qo'yish bilan teng baholanmoqda. Shuningdek, navbatdagi lavhada ham o'z jonini xatarga qo'yib, charxpalakka chiqib o'zini videoga olmoqchi bo'lgan hamyurtimiz haqida gap ketadi. Voqea tafsilotlari bilan muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva to'liq tanishgan. Kimga nima nisbatlamoqchi edingiz yuqoriga chiqib? Hech narsa isbotlamoqchi emas, o'zim chiqqandimda. Like bosinglar deb ham aytgansiz, to'g'rimi? Sog'lom odam like bosmaydi-ku bu narsaga. Men ana qilmagandim, mana boshqalar yozib chiqarib bergani. Ijtimoiy tarmoqqa tarqatmoqchi emasdim, kimdir tarqatvergan. Boshida shu yerdan chiqdim, 16 metrmi? Mana shu yerdan chiqdim. Undan keyin mana ko'rtirga yashil zinadan chiqdim. Boshingiz aylanimi yo'm tepada? Yo'q. Qilganingizdan pushaymonmisiz? Ha, pushaymon, boshqa aytarmaydi. Boshqalar taklif qilmasdim chiqishini. Uch kun bo'ldi videoni ko'rganimga. Ko'rganimda hushimdan ketib qoldim. U ancha oldin, 2 oy oldin bo'lgan ekan, lekin men buni bilmaganman. Otasi ham jazoladi, o'g'illar o'rtaga olishdi. Bu ishni takrorlamayman deb so'z beryapti. Men ham nazorasiz qoldirmayman endi. Yosh bolalar, iltimos. Ota-onalarning gapidan chiqmanglar, bunaqa ishlarni qilmanglar. Jonlarni xatarga qo'ymanglar. Sog' qaytishing uchun katta baxt bo'ldi. To'g'risi, shundan beri mazam yo'q. Boshim aylanib ketyapti, tepaga qarasam, bitta bolalar bilan kelgan, sportlashgan. Sportlashim yaxshi narsa emas. Chiqolasan, chiqolmaysan deyishgan. Mana yaqin yurgan oshnalar bilan tarmoqqa chiqarib yuborishgan. Oshnalarni ham bilib oshna bo'lish kerak. Har kim bilan do'st bo'lavermaslik kerak. Fuqaroni shaxsiga oydinlik kiritganimizda bu fuqaro voyaga yetmaganligi aniqlandi va tegishli tartibda tuman profilaktika inspektori bilan birgalikda hamkorlikda barcha hujjatlar to'plandi. Voyaga yetmaganligi sababli uning ota-onasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47 moddasining 1 qismiga asosan barcha hujjatlar to'planib, tuman voyaga yetmaganlar idoralari komissiyasiga barcha hujjatlar to'plandi. Muqaddas Panjiyeva, Farhod Dolanov, Markaziy studiya. Bugun nafaqat charxpalakka chiqib o'zini videoga olib ko'z qilish, balki yo'llarda ehtiyot bo'lmay harakatlanish ham o'zini o'zi muammolarga duchor qilish bilan teng bo'lib qolgan. Namangan viloyatida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi haqida gapirmoqchimiz. Namangan shahri hududidan o'tuvchi yo'lda 1982 yilda tug'ilgan erkak boshqaruvdagi 21 VAZ 2106 rusumli avtomashina bilan bog'liq avtohalokat sodir bo'ldi. U 2015 yilda tug'ilgan piyodani belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodani urib ketgan. Tezlikni pasaytirishga ulgurmagan. Piyoda 5 yoshli bolakay bo'lgan edi va VAZ 2106 avtomobili ortidan Damas mashinasi ham tezlikni oshirib kelayotgandi. To'xtashga ulgurmagan va VAZ 2106 ni urib yuborgan. 5 yoshli bolakay esa og'ir tan jarohat olgan, shifoxonaga oborilgan va unga ko'rsatilgan muolajalarga qaramay u bu dunyodan ko'z yumdi. Shu o'rinda statistik ma'lumot. Respublikamizda 1-aprel 30-aprel kunlari oralig'ida, ya'ni 1 oy davomida 336 ta yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan, ularning 64 tasi o'lim bilan bog'liq. Jami yo'l transport hodisalarida 74 nafar shaxs bu dunyoni tark etgani aytilmoqda. Undan tashqari 334 nafar fuqaro esa tan jarohati olgan.
Shu muddat oralig'ida bolalar bilan bog'liq 38 ta, piyodalar bilan bog'liq 138 ta va mast holatdagi insonlar bilan bog'liq 8 ta avtotransport hodisalari sodir bo'lgan. Navbatdagi vaziyatda ham Jizzaxda mast bo'la turib rulga o'tirgan shaxs haqida gap ketadi. Joriy yilning 28-may kuni soat taxminan ertalabki 5:00 larda Jizzax shahar Qaliya mahallasi hududida Sharof Rashid tumanida yashovchi 1984 yilda tug'ilgan fuqaro Abdumo'min Qurbonov Nexa rusumli davlat raqam belgisi 25Z211DA bo'lgan avtomashinasini mast holatda boshqarib, shu yo'nalishda yo'l chetida harakatlanib ketayotgan piyoda 1967 yilda tug'ilgan Rano Mustafoyevani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada piyoda Rano Mustafoyeva 10 son suyagi yopiq sinishi tashxisi bilan Respublika shoshilinch tibbiy ilmiy yordam markazi Jizzax filialining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan Jizzax shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Texnologiyalar olamidagi yangiliklarni bizga doimgidek hamkasbimiz Jaloliddin Mirzayev taqdim etadi. Assalomu alaykum Jaloliddin. Texnologiyalar yangiligidan so'ng Andijon viloyati Marhamat tumanida yuzaga kelgan norozilik buzdi-buzdilar haqida gapirmoqchimiz. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum markaziy studiyadagilar. Hashtag doimgidek onlayn va biz eng so'nggi texnoyangiliklar bilan dasturimizni boshlaymiz. Bugun Toshkent vaqti bilan tungi 1:33 da Amerika Qo'shma Shtatlaridan raketa ko'tarilishi kerak edi. Bu Falcon 9 raketa tashuvchisi, ya'ni SpaceX kompaniyasiga tegishli bo'lgan raketa tashuvchi osmonga Crew Dragon 2 raketasini olib chiqish kerak edi. Uning bortida rejaga ko'ra 2 ta astronavt xalqaro kosmik stansiyaga yetkazilishi kerak edi va aynan shu yerdan ularning missiyasi boshlanadi. AQShda kuzatilgan noqulay ob-havo sharoiti tufayli ushbu parvoz shanba kuni qoldirildi va aytib o'tish mumkinki, parvozni YouTube'dagi onlayn translyatsiya orqali yer sayyorasidagi millionlab kuzatuvchilar tomosha qilib borayotgan edi. Bunga izoh sifatida SpaceX hamda NASA bortdagi astronavtlarning salomatligi muhimroq degan fikrni aytib o'tishgan. Shanba kunini kutamiz va unga qadar boshqa yangilikka o'tamiz. Xiaomi kompaniyasi endi 4G smartfonlarni ishlab chiqarmaydi. Aynan mana shu yil oxiriga qadar smartfonlarni ishlab chiqarish davom etadi, lekin keyingi yildan boshlab faqatgina 5G ga ixtisoslashgan smartfonlarni sotuvi boshlanadi. Ayni kunlarda ham eng arzon 5G da ishlovchi smartfonlarni aynan Xiaomi kompaniyasi ham taqdim etib kelmoqda. Bunday qarorga kelishga yana bir asosiy sabab Xitoy kompaniyasi endilikda 6G, ya'ni 6-chi avlod aloqasi ustida ish olib borayotgan ekan. Eng so'nggi texnoyangiliklarni ijtimoiy tarmoqlardagi hashtag us kanallarimizdan ham kuzatib borishni unutmang. Yana ko'rishamiz. Va'da qilingan mavzuga qaytamiz. Andijon viloyati Marhamat tumanida yo'llar kengaytirilgan, yo'l chetiga do'konlar tushgandi, lekin ana shu hududdagi buzilgan uylarning egalariga aytilgan va'dalar bajarilmagan. Aholi vakillari bilan muxbirimiz Husniddin Jumaboyev tanishdi. Ularga vaqt kelsa ichki ishlar organlari xodimlari ham qarshilik ko'rsatishgan ekan. Ichki ishlar xodimi zo'rlik qilishi mumkinmi? 20 ta erkak kishi qo'limizdan yoqqa totyapti, bu yoqqa totyapti. Qoch, qo'yvor deb baqirdim. Qo'llarimda arosa tuzirardim. Bolam ham tekshining bolam yuragi chaqaldi. Birinchi bo'lib bolamni tekshirmasiz. Mana bu bo'lyapti. Qoshiq ber. Ayol kishini bu darajada sudrab, 5 ta erkak qanaqa holatda ko'tarib mashinaga olib chiqish, bu bizni o'zbeklarga to'g'ri keladigan ish emasda. Yaxshilik bilan chiqdik. Biz birovga yomonligimiz yo'q edi. Bu tortishuvlar Marhamat tumani Mustaqillik ko'chasi kengayishi va uning atrofidagi uylar sinovga tushib buzilishi natijasida yuzaga keldi. Bir yil ilgari xonadonlari buzilib, evaziga 2 sotix yer va uyning qolgan qismini tiklab olish uchun qurilish materiallari olgan 70 ta oila kompensatsiya puli berilmaganidan norozi. Kompensatsiya beraman degandilar endi. Sek viloyat hokimi g'ish berdi, palon berdi deb bizga norozichilik bildiradi. U viloyat hokimi fuqarolarga yordam sifatida o'zi aylanib bizga yordam bergan. Qachon buni putkizasiz deya? Qachon puli bo'lsa putkizamiz. Pulimiz yo'q. Kompensatsiyani bersin. Noroziliklarga bir tarafdan pandemiya davrida qurilish ishlari to'xtab qolgani, ikkinchidan kimdadir 4, kimdadir 7 yoki 9 xonali uyi buzilib, biroq har biriga standart va oz miqdorda yer va qurilish materiallari ajratilgani sabab bo'lyapti. 7000 ta g'ishchisi 3000 ta bergan, 2000 ta g'ishchisi 500 ta bergan. Ashnaqdi kamchiliklari chi? Har doim endi beramiz, endi ber. U bergan materiallar ham uqalanib yotibdi. Ana nechta odam bo'lsa, mana guvoh shuncha bo'lsa aytsin. Achinarlisi, uylar endi buzilgan davrda nochor oilalar o'ta og'ir sharoitlarda qolib ketgan. Yashab bo'ladimi? Aprel, mart ichi qanaqa sovuq bo'ldi. Atrofini kilyonga o'rab, hali shamolda kilyongan tagida yotdi.
Yomg'irlar ash so'rida kapa qilgan bo'lsam shunaqa o'tib ketdi. Hokimlik manzilda istiqomat qiladiganlarga pul va'da qilinmagani, ajratilgan yer va qurilish materiallari kompensatsiya o'rnida o'tishini ta'kidladi. Asosan qurilish materiallaridan pishgan g'ish, armatura, sement hamda shag'al va o'sha 200 yer. Lekin ishchi kuchidan yordam qurilish uchun. Mana shu badal o'rnida o'tadi, shunaqami? Shunaqa. Natura shaklida kelishilgan, kelishuv bitimi. Pul berilmaydi bular. Yo'q, pul berilishi yozilmagan. Qolgan materiallarni barib yetkazib berishni ta'minlaymiz. Ishchi kuchi keladi, harbiy qism qurilish batalyoni hamda kredit, imtiyozli kredit. Hozir foizi haqida aniq ayta olmayman, lekin ipoteka kredit hozir 16-18% deyapti. Unaqa yuqori foizli bo'lmaydi 20 yilga. Turar joyda o'zi garovga qo'yiladi. Shu bilan baribir O markazni yakunlashimiz kerak. Uylarni tiklab berilishigacha va'da berayotgan mas'ullarga aholining ishongisi yo'q, chunki qurilish ishlari bir yildan beri yakuniga yetmayapti. Soldatlar kelgan bilan materialimiz bo'lsa qiladimi? Kelib yotib ketishadi. Material beramiz deshi. U mashu materialni pulini bersin bizga. Materialni orqasidan yugurib o'lasiz, o'lib qolasiz. Rahbar kelyapti, bo'linglar, turinglar, g'ishlarni ushlanglar deydi. G'ishni mashinada ushlab turishadi, rasmga oladi, o'tib ketgandan keyin yana ketishadi. Bahs 1 soatgacha cho'zildi. Biroq aholi mutasaddilarini yoki mutasaddilar aholini taklifiga ko'nmadi. Aniq bir to'xtamga kelinmas ekan, bu kelishmovchiliklar qachongacha davom etishi noma'lum. Husniddin Jumaboyev, Ulug'bek Abdujabborov, Markaziy studiya. Yo mas'ullar aholi vakillarini tinglagandan so'ng ularning muammolariga yechim topishadi yoki ularni jazo kutib turibdi. Chunki snoslar buzdi-buzdilar masalasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev huquq-tartibot organlariga, huquqni himoya qiluvchi organlarga aniq topshiriq bergan, aholi vakillarini norozi qilganlarni jazolash haqida ko'rsatma bergan va navbatdagi lavhada tibbiyot xodimlarini norozi qilib, qilmishiga javob berayotganlar haqida gap ketadi. Pandemiya davrida xizmatda bo'lgan shifokorlarga rag'batlantiruvchi pullar berilishi haqida avvalgi dasturlarimizda gapirgandik. Samarqand viloyatida 61 nafar shifokorga 1.2 milliard so'm, respublika bo'ylab esa 16.9 milliard so'm mablag'lar shifokorlarga berilmagan. Samarqand viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi axborot xizmatining bergan ma'lumotlariga qaraganda, bosh hisobchi suskashlikka yo'l qo'ygan uchun, ya'ni Islomov o'z lavozimidan ozod etilgan va bir narsa o'ylantiradi. Nima uchun bitta masalaga qayta berish kerak ayrim hududlarda? Bir marta aytilgan topshiriq o'z vaqtida bajarilsa, olam guliston emasmi? Nima uchun aytilgan ish qilinmay odamlarni qiynashadi? Telekanalimizning Instagramdagi sahifasiga shifokorlarni eshitamiz mavzusida post qoldiramiz va ana shu yerda yozilgan Telegram botiga rag'batlantiruvchi pulni olmagan shifokorlar murojaat qilishlari mumkin. Biz sarhisob qilamiz. Lekin shu paytgacha ham kelyapti. Ba'zi shifokorlar, hamshiralar ijtimoiy tarmoqlar orqali bizga yozib qolishyapti. Shifokorlar obro'sini oshirish ustida jiddiy izlanishlar ketayotgan bir payt suskashlikka yo'l qo'yishning jazosi faqat ishdan ozod etilish bilan cheklanmasligi kerak nazarimizda. Va o'qituvchilar shani haqida gapirmoqchimiz hozir. Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari o'qituvchi sifatida faoliyat yuritayotgan paytda qilgan ishlari va undagi mashaqqatlar haqida gapirib berdi. Patentlarga chiram tozalaganmiz, o'zim ham o'qituvchi bo'lgan davrda albatta. Vazir o'rinbosari Dilshod Kenjayev ana shu paytlardagi holatini eslashga majbur bo'ldi, chunki gap o'qituvchining qadri haqida ketayotgan dedi. Jamiyatda uning nufuzini tushirib ketishi birinchi navbatda uni ana shu ma'lum bir yillar davomida tekin ishchi kuchi sifatida ishlatdik. Paxtaga ham olib chiqdik, yaganaga ham olib chiqdik. O'quvchisi o'zini o'qituvchisini patent tozalab yurganini yoki guldonda gul ekib yurganini yoki paxtada yozin qishin paxta dalasida yurganini ko'rgandek albatta o'qituvchini kasbi, o'qituvchini ulug'lanishi tushib ketdi. Oradan muddat o'tgach o'qituvchi maqomining dinamikasi biroz yaxshilandi. Bu haqda raqamlar gapiryapti deya qo'shib qo'ydi vazir o'rinbosari. 80% bu ayollar, 20% erkaklar bo'lib qoldi. Toshkent shahrini olib qaraydigan bo'lsangiz, 95% ayollar maktabda dars beryapti, 5% erkaklar edi. Nima uchun? Chunki ular olayotgan oyligiga oilasini boqolmay qoldi. Mana hozirda oxirgi 3 yilda bosqichma-bosqich oylik ko'tarilishi natijasida so'nggi 1 yil ichida 15 ming erkak yana maktablarga qaytib keldi.
Bundan tashqari muallim o'zini yaxshi bilimga ega, kuchli deb hisoblasa qo'shimcha dars olishi va biror o'quvchini oliy o'quv yurtiga tayyorlashi mumkin. Faqatgina o'qituvchi ana shu maktabni shotiga tushirib, ana shu shotdan yana o'ziga kerakli ana maktab direktori tomonidan rag'batlantirish imkoniga ega bo'ldi. Yana bir ma'lumot. O'qituvchi 4 soat dars o'tadimi, 8 soatmi yoki kuni bo'yimi farqi yo'q. Karantin tugagunga qadar masofadan turib o'tilayotgan darslar uchun oylik maoshi o'zgarishsiz bo'ladi. Siz aytgandek, ana shu ilgari masalan 4 soat o'tardik, shu bilan bo'shardik deganda, yana bir tomoni bor-da. Maktabga borardi, yo'l kira sarflardi. Maktabga borardi, obet qilardi, ya'ni tushlik qilardi. Hozir uyda o'tirib bu narsa qoplanib ketyapti demoqchisiz. Endi bir tomondan. O'qituvchining vaqtini o'g'irlaydigan qog'ozbozlik ishlari ham qisqargan. 2020-21 o'quv yildan boshlab o'qituvchi faqatgina sinf jurnalini to'ldiradi. Ta'lim tizimidan tashqari qaysi tizimda o'zingizni ko'ra olasiz? Balkim doktor, fan doktori bo'lardim, chunki ilmiy ishim boshlaganman. Endi bu ta'lim jarayoniga aralashib ketganingizdek vaqt bo'lmaydi. Hozirda haliga muzlatib qo'ygan deymiz-ku, xolodilnikka solib qo'yganday turibdi. Dilshod Kenjayev ilmiy ishini keyingi suhbatgacha balki yakunlay olmas. Chunki bir necha kundan so'ng ularning oldiga o'qituvchilar o'z sinf xonasini ta'mirlash uchun endi xomiy qidirib yuradimi degan savol bilan boramiz. Tilafuz Jo'rayeva, Davron Zufarov, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya. Bugun o'qituvchilar yuritayotgan hujjatlar qisqartirilishi kerak deb 10tadan 3taga, 3tadan 1taga qisqartirildi. Faqat sinf jurnali yuritiladi. Xolos o'qituvchilar tomonidan endi ayrim manzillarda ularga qo'shimcha vazifalar yuklanayotgan ekan. Xomiy topish, sinfxonani ta'mirlash uchun. Ijtimoiy tarmoqdagi blogerlarning biri sahifasiga joylagan, ya'ni Telegram guruhlarida yozilgan suhbatdan 36-maktab deb yozilgan joy ochiq va u yerda hurmatli sinf rahbarlari va fan o'qituvchilari kim tayyor bo'lsa, sinf xonasini remontini boshlayversin. Xona remonti xomiylik mablag'lari evaziga amalga oshiriladi. O'quvchidan remontga deb pul so'ramang. Xomiyini ham qayerdan topaman deb bizdan so'ramang. Layoqatingizni, qobiliyatingizni ishga soling deb yozilgan. Va bu degani ta'mirlash uchun endi o'qituvchilar xomiylar eshigini taqillatib yurishlari kerak bo'ladi. Rozi bo'lsa-ku mayli, norozi bo'lsa qanday qiladi? U hududda xomiy bormi o'zi, yo'qmi degan savol nahotki o'ylantirmasa, o'quvchilardan pul yig'ilmasin deyilibdi-yu, lekin ikkinchi tomondan eshikni ochib qo'ya qolishibdi mas'ullar. Yo'lini topishga harakat qilishgan. Ishonamizki, Xalq ta'limi vazirligi bu vaziyatga ham o'z munosabatini bildiradi. Ta'mir uchun ajratilayotgan pullar qayerga ketyapti unda degan savolga mas'ullar javob berib qolar balki. Baribir muammolardan bir deganda qutula olmasak kerak. Misol uchun Sherzod Shermatov Xalq ta'limi vaziri bilan suhbatlashganimizda qachon mana shu tizim yaxshilanadi degan savolimizga u boshqacharoq javob bergandi. Ana endi ana shu tizimni yaxshilash, hech bo'lmaganda o'sha maktablarni normal holatga keltirish uchun qancha muddat kerak bo'ladi? Endi maktablarni shu darajaga keltirish uchun 30-40 yil ketdi. Ya'ni shu darajada ahvolga tushirish uchun. Endi bu yerga endi 30-40 yil ketmaydi, xudo xolasa, endi kamida lekin 4-5 yil kerak bo'ladi. Kamida. Maktab tarbiya maskani. Yo u yer bolani to'g'ri qiladi yoki o'g'ri deb bekorga aytishmaydi. Maktabga borgandan so'ng bilim olsa-ku mayli, bormay yurganlar qancha. Navbatdagi lavhada gap ketadigan shaxs ham bilimsizligi uchun bu ishga qo'l urgan. O'g'rilik. Yigirma bir yoshli Doston uchun o'zi ishlayotgan korxonaning pullari qayerda saqlanishi sir emas. U bu qilmishini ilk marotaba sodir etayotgani ham yo'q. Ilgari ham o'g'irlik jinoyatini sodir etgan ushbu Dostonning bu galgi o'ljasi 29 million 345 ming so'm naqd pullar bo'ldi. Biroq buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek, Karmana tumanida shubhali harakatlanib kelayotgan Doston ichki ishlar bo'limi xodimlarining e'tiborini tortadi va ichki ishlar bo'limiga olib ketiladi. Dostonning o'zi bilan olib yurgan sport sumkasi xolislar ishtirokida tekshirilganda o'g'irlangan naqd pullar uning jinoyatini fosh etdi. Karmana tumani Karmana Tech Service yoqilg'i shoxobchasida yoqilg'idan tushgan pullarni hech kim yo'qligidan foydalanib o'g'irlab ketishga urindim. Katta yo'lda ushlab olishdi Karmana tumanida. O'z ehtiyojlarim uchun o'g'irlaganman. Qodim sodir qilganman, qamalib chiqaman bir marta. Mazkur holat yuzasidan hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Aziz Abdurasulov va Umrzoq Muhammadiyev Markaziy studiya uchun Navoiydan tayyorlandi.